Assalomu alaykum, hurmatli Xorazm Yusuf obunachilari. Barchaga xayrli kech. Bunda yana og'la aka ukalar baliqxonaga keldik. Yo'ldoshboy xizmatdina. Ayting, брат, nima bor edi? Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Xudo xohlasa, og'amlar kelibdi. Deb og'alar, нормальный o'tirish bo'ldimi? Ajoyib. Gul, Yaxshimi? gul, gul. Bunda og'alar og'amlar kelib ko'ngillarime umum bunda gelish kerak, yeyish kerak, jo'ralari yurish kerak. Aniq, haqiqat. Mana sinfdoshlar bilan keldik bizlar mana. Bu qassob so'ramiz ne? Yangilar go'sht zakaz beraverasizlar, go'sht. Yangilar bu tovuq setchami bu? Tovuq setchalar ham qo'ydi. 2-3 kilo, xudo xohlasa, tandir tovuq ham qo'yamiz. Yine zorlar Tandir tandır. tovuqni biz Xorazm, Qoraqalpoq bo'ylab yetirib berish imkoniyatimiz bor. Dastlabchilar ham bor shunda, to'g'rimi? Dastlabchisi bor. Içinde. Gelişilgan narxlarda. Yo'q. Xorazm guruch nomidan getirasiz, skitchalar bormi, Murat? Ko'p ko'p ko'p. O'zinde. İçinde başkası. Hemen geldim ben asla almashtirmay qo'yadi. Siz geldiniz, baliq ham arzonladi. Xudo xohlasa. Gullab turibdi, odam akara zo'r. Hurmatli obunachilar, kelaverasizlar, aka ukalar, hamma bilgandek adresimiz Detskiy Mirandan kirib kelaverasiz. Detskiy Mirandan kirib kelasizlar. Aka ukalar baliqxonasi Yo'ldoshboy xizmatda o'toqlar.